بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سوال بس حاضر آخر زمان ده يشي يبمز ما ديگه مسألة يعني قيامت علامات لار انسان لارگه مشخور كتا كتا علامات لار مسيح الدجال چخشلگه امام مهدي چخشلگه و یجوج مجوج لار چخشلگه va urush zamonlari, fitnalar zamonlari va har xil zilzilalar tabiiy Alloh subhanahu va taolo bir jo'natadigan, tabiiy deganimdan maqsad ya'ni Alloh jo'natadigan ofatlar. Shunaqangi bir balolar, fitnalar zamonlarida biz yashayapmizmi va shu zamonlar yaqinlashyaptimi ya'ni? Avvalambor g'aybni Alloh biladi. Allah subhanahu wa ta'ala ayette etkendik قُلْ لَا يَعْلَمُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ الْغَيْبَ إِلَّا اللّٰهِ Osmanlar o yerde gaybini fakat Allah biladi degen. Lekin biz ana şu Allah o'zi xabar qilib qo'ygan narsani gapira olamiz. Allah aytgan mana shu demak shunaqa bo'ladi, hozir bo'layotgan bo'lsa shu zamon. Va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgan mana demak Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgan gap hozir sodir bo'layotgan bo'lsa demak shu zamon deya olamiz. Bu g'aybga tosh otish deyilmaydi, balki shu hadisni voqelikka tushirishlik va shunga binoan gapirish deyiladi. Xo'p, shu dajjal chiqishidan oldingi zamonlarda yashayapmizmi haqiqatdan biz? O fitnalar zamonlarida yashayapmizmi haqiqatdan ham? Bunday bir atrofga qaragan odam haqiqatda shunaqa ekanligini ko'radi. Hamma zamonda shunaqa deb kelingan, to'g'ri. Masalan, qadimdan aytib kelingan, ana shu hozirgi zamon bo'lsa kerak deb. Lekin bugungi holat musulmonlarda qiyinchilik holatlari va bugungi holat bo'layotgan fitnalar ana bu oldingilarga qaraganda yanada bizga bir ishonch beradiki, haqiqatda bu oldin uchramagan, faqat bugun sodir bo'layotgan, bugun shu nihoyatda qattiq sodir bo'layotgan fitnalardan va haqiqatda shunaqangi fitna zamonlari yaqinlashayotganligiga alomatlar beradi. Bu gaplar quruq gap bo'lmasligi uchun biz gapni qisqartirib Rasululloh sallallohu alayhi vasallam so'ziga qaytaylik, masala yechim bo'ladi. İmam Müslim özlərinin sahihləridə Kitabul Fitəndə, fitnə kitablarında bir hadis keltirədilər. Hadis Abu Hüreyrə radiyallahu anhudan. Abu Hüreyrə radiyallahu anhu etdilər. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem etdilər. Mana'atil Iraqu dirhamaha wa qafizaha wa mana'atish Şamu aw Şamu مديها ودينارها ومنعت مصر إردبها ودينارها وعدتم من حيث بدأتم وعدتم من حيث بدأتم وعدتم من حيث بدأتم شهد على ذلك لحم أبي هريرة ودمه الحديث أبو هريرة رضي الله عنه يتدل رسول صلى الله عليه وسلم اشتم ديدل رسول صلى الله عليه وسلم اجتا mamlakat haqida gapirdilar. Iroq, Suriya va Misr. Uchta mamlakat. Ana shu uchta mamlakatda sodir bo'ladigan hodisalar haqida gapirdilar. Bu o'sha qiyomatni, oxir zamonning alomatlaridan. Rasul sallallohu alayhi vasallam aytadilar, Iroq o'z dirhami va o'lchovi qofizni man qilib qo'ydi. Yoki boshqa hadisda kelgan Kayfa antum deganlar. Qanday bo'lar ekan sizlarning holatlaring, hali qanday hollarda o'tar ekan sizlar deganlar. Ya'ni go'yoki bir achingandek qilib, qanday kunlarga qolar ekansan degandek qilib aytganlar. Qanday kechar ekan holatlaringki, hali Iroq o'zining dirhami va o'lchovi qafizini man qilib qo'yadi deganlar. Qafizi o'lchovi, Iroq o'lchovi. Biz hozir bu masallarni sharhlaymiz, avval hadis bilan qisqacha tanishtirib olaylik. Qanday hollaring qanday kechar ekanki, hali Shom o'zining o'lchovi mudi va dinorlarini man qilib qo'ysa deganlar. Qanday holatlaring holatlardan o'tarkansizlar, qanday hollar kecharkanki sizlarga, agar Misr o'zining o'lchovi Irdab va dinorini man qilib qo'ysa va avval boshlangandek holatga qaytsanglar va avval boshlangandek holatga qaytsanglar va avval boshlangandek holatga qaytib qolsanglar deganlar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu aytadilar, ana shu gapga Abu Hurayraning go'shti va qoni hozir shohid bo'lgan deydi. Ya'ni
eshitganman, go'shtim va qonim bilan guvohlik beraman, deyapti Abu Hurayra radhiyallohu anhu. Ana shuni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam eshitganligi. Hadis qisqacha shu: Iroq, Suriya, ya'ni Shom yerlari va Misr yerlarida sodir bo'layotgan hodisalarni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hozir xabar beryaptilar. Endi tartibni qarang. Hozir biz bu hakka hadis sharhiga kirishamiz, lekin tartibni qarang. Iroq, hech kimga sir emas, Iroq Saddam Husayn yiqilgandan zamondan beri to'polon. Hech kimga sir emas bu. U vaqtlarda Suriya gullab yashnab yotgan bir davlat edi, ya'ni to'polon yo'q edi. Endi hozir ham ya'ni gullab yashnamayapti demayapmiz, ya'ni bu yerda haligi voqelikni men aytayapman. Ya'ni urushni nazarda tutayapman, ya'ni. Endi hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam birinchi Iroqni zikr qildilar. Ikkinchi Suriyani zikr qildilar, Shomni ya'ni. Xos Suriya demadilar, Shom dedilar ya'ni. Asosan Suriya yerlari. Uchinchi Misrni zikr qildilar. Endi Iroqdan keyin Suriyani holati hozir hech kimga sir emas. Mana 5 yildirki Suriyada bo'layotgan urush, janjal, tog'utlarning zulmi butun Suriyani yakson qilib yuborganligi, xarob qilib yuborganligi, ya'ni shaharlarni. Hech kimga sir emas. Uchinchisi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Misrni zikr qilganlar. Navbat ko'ryapsizmi? Qanday tartib bilan sodir bo'lyapti? Misr shu vaqtgacha Misr ham tinch edi, ya'ni. Lekin mana bu tog'ut kelgandan beri Misrda ham mana shu to'polonlar boshlanyapti. Misrda ham urush janjal boshlanyapti. Bu holat Alloh alam qachon endi tuzaladi yoki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xabar berganlaridek mana bu hodisalar Iroq va Suriyani holatga aylanib ketadi. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uch shaharni ketma-ket zikr qildilar. Iroq, Shom va Misr dedilar. Endi hadisga qaraylik. Nima bo'ladi bu yerda dedilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Birinchi hadis aytilyaptiki, Iroq o'zining dirham va o'lchovi qafizini man qilib qo'yadi. Ya'ni Iroq ahli qamalda qolib ketadi. Hatto ularga bir dirham kirmaydi. Buni biz ko'ryapmiz, ko'rganmiz ham tarixda shu paytgacha va hozir ham ko'rib turibmiz. Qamal Iroq qamalda qolganligi. Ya'ni qamalda qolishlikdan maqsad iqtisodiy qamalda. Iroqdagi ahli sunnani boshiga qarang. Yig'ilgan insonlar bir tomondan shiyalar, Iron dastaklagan shiyalar, ya'ni Iroq hukumati o'shalar aslida hozirgi kunda Saddam Husaynni yiqitgandan beri o'shalar egallab olgan. Bir tomondan kurdlar endi yuqoridan tahallufu davli, ya'ni butun kofirlar ittifoqi, uning ichida Yevropa ham bor, Fransiya, Britaniya, Amerika, hattoki Rossiya, qancha davlatlar hammasi birgalashib Iroqni boshiga to'da bo'lgan. Hatto Iroqqa mana shunaqangi qamalga olib bir dirham ham kirgizmaslik maqsadida ular. Shuning uchun ham shu hadisni boshqa bir yo'lda keladi. U ham aslida Imom Muslimda kelgan rivoyat. Hadisda keladiki, "Min ayna zalik?" Qanday bunday bo'ladi deb so'rashadi. Ya'ni qayerdan bunaqa bo'ladi? Bunaqa hodisa sodir bo'ladi. Ya'ni qanday Iroq bunday qamalda qolib ketadi? Hozir hadisda yuqorida aytganimizdek, bir dirham ham kirmaydi, bir qafiz ham kirmaydi degan. Qafiz Iroq ahlini o'lchovi. Iroq ahli masalan sotadigan narsalarni qafiz deb nomlaydi. Masalan bizda kilo deganidek, Iroqda shu qafiz deb o'lchangan. Ya'ni shu darajada Iroqni qamalga olishiladiki, bir dirham ham go'yoki bir kilo ham narsa kirgizishmaydi, shu darajaga boradi. Bu hozirgi kunda bu darajaga bormagan bo'lsa ham, lekin ko'ryapmiz mana shunaqangi ahli sunna Iroqdagi qiynalayotgan holatini. Mosuldagi bo'lgan holatlar bugun hech kimga sir emas bugun. Mosulni qamalga olinib, qanday holatga solib, ahli sunna yo quvg'inda yoki bomba tagida yoki och nahor bo'lib o'layotganligi hech kimga sir emas, ya'ni. Demak, ana shunda so'rashgan qayerdan bo'ladi deganda hadisda keladi, min qibalil ajam yamnauna zalik degan. Imom Muslimda kelgan hadis bu ham. Ajamlar tomonidan, ajamlar shuni man qilib qo'yadi deganlar. Ajam kim? Arab bo'lmagan har qanday odam ajam deyiladi. Masalan, bugungi kunda Iroqni qamalga olganlar arablar emas. Arablar u o'zini dunyosiga botib, qorini qashalab yotibdi. Bugun Iroqni qamalga olganlar yuqorida aytganimdek ajamlar, ya'ni arab bo'lmagan Iron, kurd,
turk, rossiya, yevropa, amerika, arab emas bo'lgan har qanday davlat ana shuni ajam deydilar. Mana shular qamalga olgan iroqni. So'ngra endi iroqdagi qamaldi mana tushungan bo'lsangiz, hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam shomni zikr qildilar. Shomda nima bo'ladi desa, shomda aytdilarki, shom ham o'zining mudiyi va dinorini manqib qo'yadi dedilar. Iroqda dirham degandilar. Shomda dinor deyaptilar. Dirham bilan dinorning farqi nima? Dirham Iroq ahlini asosiy pul birligi bo'lgan, bu kumush tanga ya'ni. Dinor esa bu shom ahlini pul birligi bo'lgan tilla tanga. Qisqasi shom ahlida ham iqtisodiy qamal sindirish pul birligini va mudi degani shom ahlini o'lchaydigan o'lchovi. Shuni sindirish. Ya'ni buni hadisda sharhida ulamolar aytganki, shu mintaqalarda yashayotgan xalqqa shu mintaqalardagi boyliklar berilmay qo'yadi degan. O'lchovni Rasululloh zikr qilayotganliklarini ma'nosi shu. Masalan qarang, Iroq, Shom bu yurtlar yoki Misr ham hattoki agar o'zini boyligi o'zini xalqiga berilsa dunyodagi eng boy mamlakat bo'ladi, ya'ni. Shuning uchun to'polon bu yerda hali neftini talash, Iroqdan, Suriyadan neftini talash, tillasini talashlik. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aynan tilla, kumush va o'lchov birligini zikr qilyaptilar, go'yoki bu o'lchab sotilayotgan narsalarni talon-taroj qilinib, o'zini xalqiga berilmaydi, och qoldiriladi. Hozirgi kunda ko'rib turibmiz buni. Tonna-tonna neftlar, bu neftlar bilan maza qilib tashqaridagi kofirlar yashab yuribdi. Kerak bo'lsa shu neftlar bilan tashqaridagi kofirlar samolyotiga yoki boshqasiga yoqilg'i qo'yib kelib, shu Suriyani, Iroqni o'zini urib ketyapti. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shomda ham hozir aynan shomni o'lchovini yana ularni pul birligini zikr qilyaptilar. Shom ana shunda mahrum qilib qo'yiladi. Xalqqa berilmaydi. Och qoldiriladi. Qanday kechar ekan shunda holatlaring deganlar. Ya'ni qanday qiyin holatlar. So'ngra Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Misrda zikr qildilar. Demak, endi bu g'alvir aylanib Misrga qaratiladi. Ko'rib turganimizdek, g'arb maqsadi ana shu musulmon mamlakatlarni vayron qilish. Birma-bir Iroq, Suriya, endi keyin mana navbatni Misrga qaratib, bu yerda ham yakson qilish. Xalqni shu yerda hamma boyliklarini o'g'irlash. Xalqni shu yerda hamma narsasidan mahrum qilib, ochnahor qo'yish musulmonlarni, ya'ni. Shuning uchun 3-chi navbat Misrga qaratilgan. Shuning uchun mana hozir ular o'zlarini tog'otlarini olib kelib qo'yishdi mana shu yerga. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar, Misr ham o'zining irdobi va dinorini man qiladi dedilar. Irdob degani ana shu Misrda o'lchanadigan o'lchov birligi. Yuqorida aytganimdek, bizda kilo deb o'lchansa, bu yerda irdob deb o'lchanadi. Shuning uchun ham irdobi deganlar. Misr o'zining irdobi va dinorini man qilib qo'yadi. Ya'ni Misr o'zida Misr xalqiga, ya'ni shu yerda yashayotgan odamlarga iqtisoddan qiynab qo'yadi. Bu narsa hech kimga sir emas hozirgi kunda ham masalan. Xosatan bugungi kunda bo'layotgan holatlar shu yerga qarab olib ketyapti. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, yuqorida Shomda qamalga olinganligida, har yaqinda Shomni shunaqa qamalga olinadi deganda Rasulullohdan so'rashgan. Kim qiladi uni yo Rasululloh? Shomni kim qamalga oladi deganda min qibali Rum deganlar. Rum tarafidan shunaqa bo'ladi. Endi qarang, bir nuqta bor, nozik nuqta bu yerda. Iroqni kim qamalga oladi deganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ajamlar dedilar. Bu ajamlar faqat Rom emas, yuqorida aytganimdek Fors ham kiradi unga, Iron, Rossiya ham kiradi, Yevropa ham kiradi, Amerika ham kiradi, Turk ham kiradi, hamma Iroqni boshiga to'dirinadi. Ko'rib turibmiz buni hozirgi kunda. Ammo Suriyaga esa Suriyaga faqat Rom to'dirinadi dedilar, ularga qarshi bo'lib. Ya'ni Rom kim? Rom Turkiyadan boshlanadi. Rom Turkiyadan boshlanib, bu yog'i Yevropa, G'arb hammasi bu Rumga kiradi. Amerika ham Rumga kiradi. Demak, Suriyani qamalga olinishligi Iroqni qamalga olinishligidan ko'ra yengilroq bo'ladi. Negaligini tushundinglar, Alloh alam. Bugungi kunda ko'rib turibmiz buning sababini. Chunki Iroqda bo'layotgan hodisalar Suriyada bo'layotgan hodisalardan ko'ra ashaddiyroq. Shuning uchun ham Iroqqa
quzg'unlar haligi to'da bo'lgandek hamma tomondan to'da bo'lishadi. Suriyaga esa faqat Rom tomonidan qamalga olinadi. Ammo Misrda esa qamalga olinishligida kim tarafidanligini zikr qilinmadi. Chunki qamalga olinadi. Allohu alam kim tarafidan bo'ladi. Lekin bu yerda ham shunaqangi qamal hosil bo'ladi. Endi bir narsani tushunib olishimiz kerak. Shunaqa hadislarni eshitsa, haligi ba'zi insonlarni bir joniga aro kirib ketadiki, ey ana shuncha gap bor ekan. Bormaslik kerak u Iroqqa ham, bormaslik kerak u Suriyaga ham, bormaslik kerak u Misrga ham. Ha chunki shuncha to'polonlar bo'lar ekan yurda deydi. Shu narsani tushunib olingki, bu mamlakatlarda to'polon bo'layotganda iymon va kufr to'poloni bo'ladi. Ammo boshqa joyda esa o'zi odamlar iymonni ajrab bo'lgan bo'ladi endi. Ya'ni g'oliban. Chunki eng islomni markazi bo'lgan joylar bu yerlar. Iroq, Shom, Misr, islom qiyomatdan oldin shu yerlarda qayta tiklanadi. Shunaqangi joylarda agar bo'lib qolmasangiz, mayli, tinchgina quloqingiz tinch yuravering, lekin diningizni yo'qotganingiz evaziga yurasiz. Hech kim buni hozir inkor qila olmaydi. Chunki haq toifalar mana shu yerlardan chiqadi. Haq toifalar. Shuning uchun hammani qarang. Shu hadisning davomida aynan shu hadisning davomida summa sakata hunayyatan. Bir muddat sukut qildilar. Roviy. Bu ikkinchi hadisda ya'ni Jabir radhiyallohu anhu degan hadisda. Birinchi hadis Abu Hurayradan dedim, ikkinchi hadis hozir men ikkita hadisni qo'shib gapiryapman bir-birini to'ldirishlik uchun. Ikkinchi hadis Jabir radhiyallohu anhudan. Jabir radhiyallohu anhu bir muddat sukut qilib aytdilarki, Rasul sallallohu alayhi vasallam shunday aytdilar: "Yakunu fi akhiri ummati khalifa. Yahsil ma la hasya wa la ya'udduhu 'adda." Ummatimning oxirida bir xalifa bo'ladi keyin dedilar. Mana qarang. Shuning uchun men mana shu hadisni hozir savolga keltiribman. Ko'plar bu yerda hozir gapni aylantirib olib qo'shding, savol qayerda qoldi, javob qayerda qoldi deyish mumkin. Men shu oxir zamonda yashayapmizmi degan masalaga ana shu Rasululloh so'zidan javob bermoqchi bo'ldim, lekin buni tomdan tarash tushgandek shu joyini aytib qo'ysam tushunarlik bo'lmasdi mavzu. Nega biz oxir zamonda yashayapmiz? Nega biz fitnalar zamonida yashayapmiz? Dalil nima degan masalani tushuntirmoqchi bo'ldim. Va shu masalada men quruq maqsadim odamlarni qo'rqitish emas, aksincha xom xayol yig'ishtiringlar. Tamom tayyorlanish kerak bunaqangi zamonga. Uyim, joyim, to'yim, bolam, inam degan gaplarni yig'ishtirish kerak. Tamom, hamma narsangiz qoladi yaqinda. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytayaptilar, so'ngra ummatimning oxirida bir xalifa bo'ladi. Molni sochib-sochib beradi, sanab-sanab o'tirmaydi deganlar. Bu shunda roviylar aytadiki, roviy Jurayriy aytadi. Bu hadisdagi xalifa haqida Abu Nazra va Abu Alodan men so'radim deydi. Bu kim bu? Umar ibn Abdulazizmi bu xalifa? Ya'ni u eski zamonlarda o'sha tobiinlar ulardan keyingi zamonlarda shu Umar ibn Abdulaziz deb o'ylashganda molni sochib-sochib sanamasdan infoq qilgan. Shu roviylardan so'rashyapti shuning uchun Umar ibn Abdulazizmi shu desa ular aytishdiki, yo'q deyishdi. Umar ibn Abdulaziz emas bu hadisda nazarda tutilgan. Chunki mana bu voqealar hali bo'lmagandi unda. Bu Imom Mahdi bo'ladi. Bu Imom Mahdi bo'ladi. Shunda qarang, Rasul sollallohu alayhi vasallam nima deyaptilar? Ummatimning oxirida deyaptilar mana. Demak, yuqoridagi hodisalar Iroqni qamalga olinib, vayron bo'lishligi, Shomni qamalga olinib, vayron bo'lishligi, Misr qamalga olinib, vayron bo'lishligi, so'ngra undan keyin molni odamlarga sochib-sochib beradigan xalifa bo'lishligi Imom Mahdi qachon bo'lar ekan? Yakunu fi akhiri ummati. Ummatimning eng oxirida deganlar. Mana hadis javob bo'ldi masalaga. Voqelik qanday yaqinlashayotganligini o'zingiz tasavvur qilavering. Men hech qanaqa g'aybni iddao qilayotganim yo'q. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislaridan kelib chiqayotgan masala bu. Endi birinchi hadisga qaytamiz. Abu Hurayra radhiyallohu anhu hadisda bitta nuqta qoldi. Bu nuqtaki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisi oxirida 3 marta takror aytdilar. Wa'udtum min haythu bada'tum wa'udtum min haythu bada'tum wa'udtum min haythu bada'tum. Qanday boshlangan bo'lsanglar shu holatga qaytasizlar, qanday boshlangan bo'lsanglar shu holatga qaytib qolgan bo'lasizlar, qanday boshlangan bo'lsa shu holatga qaytib qolgan bo'lasizlar. Bu hadisni sharhida Imom Navoiy aytadilar.
Ya'ni g'arib bo'lib qolasizlar. Ya'ni g'arib bo'lib qolasizlar. G'ariblikki hamma tomondan. Masalan, bugun Iroq holatini qarang, Mosulni. Bir hariga qarasangiz, vayron bo'lib ketganligidan birinchidan, ya'ni u bir tosh davriga tushib qolganga o'xshaysiz. Hariga odamlar hamma joy vayron bo'lib ketgan, hamma tomondan butun dunyodan uzilgan bir tosh davriga tushib qolganga o'xshaysiz. Bunday qaraganda, ya'ni bu birinchi bir ma'no, ya'ni oldingi zamonga qaytib qolgandek bo'lasiz go'yoki. Ammo eng mashhur ma'nosi hadisda "Ottum min haysu badatum" degani, sizlar islomda avval qanday bo'lsangiz, shu holatga qaytib qolasizlar. Buni ham ikki xil ko'rinishi bor. Birinchisi jahiliyatga qaytib qolasizlar degan. Islom kelishdan oldin qanaqa edi jamiyat? Jahiliyat zamoni edi. Masalan, Makka qarang mana. Shuning uchun ham hozirgi kunda men takror aytaman, kimlardir ko'pincha ta'na qiladi shu narsaga. "Ey, sen nimaga deydi Makka mushriklariga kelgan oyatni? Mana musulmonman, menga tushuribsan. Makka mushriklariga kelgan oyatni palonga tushirding, unga tushirding, bunga tushirding" degan gaplarni qilishadi. Biz odamlarga "men musulmonman" degan gap bilangina hukm qo'ymaymiz. Uni qilayotgan amaliga qaraymiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Makkaga payg'ambar bo'lib kelishlaridan oldin Makka nima edi? Dorul harb. Kofirlar yurti edi. Endi qarang, o'zi asli nima edi Makka? Ibrohim alayhissalom bilan Ismoil alayhissalom qurgan mamlakat edi. Yurt edi. Uyida yashayotganlar kim edi aslida? Ibrohim alayhissalom bilan Ismoil alayhissalomning zurriyotiman degan odamlar edi. O'zlaricha o'zlarini millati Ibrohimimiz deb nomlayotgan odamlar edi. Endi qarang mana. Biz Ibrohimning millatidanmiz deb kerilib yurgan odamlar, Ka'bani obod qilyapmiz, biz ibodatlar qilyapmiz deb kerilib yurgan odamlar Makka shunaqangi zalolatga botib ketgandan keyin Dorul Harb kufr yurti bo'lib ketib, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'sha yerga kelib go'yoki yangitdan islom kelgandek bo'lib boshlandi. Bugungi kundagi musulmonman degan holatlar, mamlakatlar ham shu qanday bo'lsalar shu holatga qaytasizlar deganligining bir ma'nosi shu bo'ladi. Ya'ni oldin Makka mana islom yurti edi, keyinchalik jahiliyat holatiga qaytib qoldi va keyin yana islom holatiga qaytdi va yana xuddi shunaqangi jahiliyat holatlariga qaytib qoladi. Aynan Makka nazar tutmayapman, mana bu yerda Iroq, Shom va Misr. Ikkinchisi g'urbat zamoniga qaytib qoladi. Ya'ni musulmonman degan odamlar g'arib bo'lib qoladi. Iroqda ham, Shomda ham, Misrda ham g'arib bo'lib qoladi musulmonman degan odamlar. Fitna sababdan, bu tazyiq sababdan, dinda tazyiq sababdan. Buni hozirgi kunda ko'rib turibmiz biz, ya'ni ahli sunna man degan odam yasha olmaydi. Ya'ni rofiziylar hududlarida, Iroqda ham, shiyalar hududlarida, Suriyada ham, Misrda ham kerak bo'lsa, haqiqiy ahli sunna man deb turib yashagan odam iloji yo'q qiynaladi. Yuribdi-ku odamlar deysiz mumkin, yuribdi, lekin qiynalib yuribdi. Hech qayerda oson emas bugun dunyoda, ya'ni kimlardir aytadi, "Ha, sizlar o'tirib olib gapiraverasizlar, o'zlaringiz shu yerda omondasizlar, bu yoqda qancha musulmonlarning kufr yurtlaridagi holatini tushunmaysizlar." Ha, biz nima, biz xilofat yurtidamizmi, ya'ni hamma joyda musulmonlar g'arib. Bu hali halvasi, bilib qo'ying. Ya'ni Iroqdagi holatmi, Suriyadagi holatmi, Misrdagi holatmi, bu hali halvasi bu. Bu xamir uchidan patir bu. Men hech kimni qo'rqitmoqchi emasman, faqat tayyorlatish uchun aytayapman odamlarni. Nega? Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadis etganlar, bu ham aynan Imom Muslimda keladi. Hadis Imom Muslimda keladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Qiyomat soati qoyim bo'lmaydiki, والذي نفسي بيده لا تذهب الدنيا حتى يمر الرجل على قبر اخيه او على القبر فيتمرغ عليه ويقول يا ليتني كنت مكان صاحب هذا القبر وليس به الدين الا البلاء." Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar, nafsi qo'lda bo'lgan zotga qasamki, dunyo yo'qolmaydi, ya'ni qiyomat soati qoyim bo'lmaydi, hattoki kishi bir qabrni oldidan o'tib shu qabrga yotib dumalab ishqalanadi. Qabrga sajda qiladi emas, qabrga yotib yig'lab, "qaniydi men shu qabr egasini o'rnida bo'lganimda" deydi. Ya'ni shu o'lib fitnalardan qutulib olganimda qaniydi deydi.
o'ylamang, bu dunyodan bezor bo'lganda shunaqa deydi. Chunki dunyodan bezor bo'lib bunaqa deyotganlar qadimdan uchrab kelgan. Bu hozir boshqa ma'no bor bu yerda. Ya'ni buni ma'nosi shuki, valaysa bihiddin illal balad deyilyapti buni hadisda. Chunki dini unga balodan boshqa narsa emas bo'lib qolgan bo'ladi. Dini turgan turmushi baloga aylanib qolgan uni. Nimani amal qilaman desangiz balo. Ha shuning uchun men bugun kunda takror musulmonlarga eslataman. Ey insonlar, ozroq bir shabada issa birdan yechinib olavermang, dininizni ustidan yechib tashlayvermang. Bu turishda siz mana bunaqa zamonlarda qanday dosh berasiz? Ozroq narsa bo'lsa birdan soqolini qirib oladi. Ozroq narsa bo'lsa ayollar birdan hijobini yechib otadi. Ozroq narsa bo'lsa namoz o'qimay qo'yadi. Ozroq narsa bo'lsa dars eshitmay qo'yadi, qulflab telefonlarini otib yuboradi, almashtirib oladi. Jihod degan kalimalar kelib qolsa u qochib ketadi 70 metr nari yoqdan. Qulflab oladi, o'chirib yuboradi. Nauzubillah, qanaqa siz iymon kerakmi sizga? Bu zamon sizni, men takror aytayapman, aldab qo'yadi. Rasul sallallohu alayhi vasallam aytayaptilarki, shunaqa zamonlar bo'ladiki, bu zamonlarda din turgan turmush balo bo'lib qoladi deganlar. O'shanda siz diningizdan birma-bir voz kechib ketaversangiz, kofir bo'lasiz, qutulasiz. Ha, din turgan turmush balo bo'lib qoladi deyaptilar mana. Odam aytadi, ha hozir qiyinda vaziyat tushunishga haq qiyin bo'ladi-da. Rasul sallallohu alayhi vasallam shunaqa deyaptilar mana. Shunaqa zamonda keldik biz endi. Allohning qadari bilan. Dini turgan turmush balo qoladi. Din shu darajada qiyinligidan odamlar shuni orzu qiladiki, shu musulmon bo'lib o'lib qolganimda qani deb orzu qiladi. Chunki o'ziga o'zi ishonmay ketaveradi bu turishda, endi nima bo'laman men? Bu holatda ya'ni har kun dinimni bitta amalini tark qilaversam, ha bir yildan keyin men kimman o'zi? Ana shuni tushungan odamlar o'zi qabrda oldiga yotib yig'lab, shu qani deb iymonim bilan o'lib qolganimda deb yig'laydi ya'ni. Iymon bilan o'tib olganimda qaraydi. Bu dunyodan bezor bo'lgandangina emas bu. Demak, mana bu voqealar hammasi ochiq bir ishora bo'lyapti. Bu zamon haqiqatda oxir zamonga qarab ketyapti. Yana kimlardir kelib, sen nega hadisni o'zingcha talqin qilasan demasligi uchun men mana shu hadisni sharhini Imom Muslimdan Imom Navoiy sharhlaganliklarida Imom Navoiyni gapini o'qib beraman. Imom Navoiy hadis sharhida aytadilar. Bu hadisning ma'nolaridan biri shuki, yuqorida ajamlar Iroqni qamalga olib, Rum Shomni qamalga olib, Misr ham musulmonlarni shunaqa qilib qiynab qamalga olgan paytlarida qachon bo'ladi deganda Imom Navoiy aytadilar: "Annal ajama va Rum yastavluna alal bilad fi oxiriz zaman, fayamnauna husula zalika lil muslimin." Imom Navoiy so'zlari bu. Ajamlar va Rum musulmonlar mamlakatlariga oxir zamonda ustun bo'ladi dedilar. Bu Imom Navoiy bu gaplarni gapirganda Iroq ham, Suriya ham, Misr ham musulmonlar mamlakati edi. Ya'ni musulmonlar xilofati yerlari edi. Qarang, Imom Navoiy sharhida aytayaptilarki, oxirgi zamonda bu o'lkalarni Iroq, Shom, Misr o'lkalarini ajamlar va Rum egallab oladi. Musulmonlarga keyin shu o'lkalarda yashashlikni foydalanishlikni man qilib qo'yadi deyaptilar. Kirib bo'lmaydi mana, Iroqqa ham kirolmaysiz, Shomga ham kirolmaysiz. Hozir mana ko'rdik, Misrga ham kirolmaydigan qilib qo'ydi. Musulmonlarga ana shunaqangi o'zlarini yurtlarida yashashni man qilib qo'yadi. O'ylaysizki, shuni arablar qilyaptimi? Arablar qullik qilyapti, xolos, qo'g'irchoqlik qilyapti. Buni o'sha Rum qilyapti, Fors qilyapti. Buni o'sha Amerika qilyapti. Amerika olib kelib qo'yadi bu yerga podshohlarni. Ya'ni aslida Allohning izni bilan Amerikani biz butun dunyoni boshqaruvchi emas, boshqaruvchi deb e'tiqod qilmaymiz, lekin o'shalar shu nayrangni qilyapti ya'ni. Albatta va yam kurun va yam kurulloh. Ular o'zlaricha makr qilib nayrang qilyapti, Alloh ham makr qilib nayrang qilyapti. Chunki bizni Alloh taolo mana shunaqangi tozalanish zamonidan olib o'tib, Imom Mahdiy zamoniga olib boryapti. Bunda endi salomat qolgan odam Alloh saqlagan odam bo'ladi. Fitnalar og'ir. Shuning uchun ham men yana takror aytayapman, oldin bunaqangi fitnalar hadislarini sharhlaganda ham aytdim men. Narsani men hadisni voqelikka tushirayotganim yo'q, faqat shunchalik mana qarang, o'zingiz voqelikdan to'g'ri kelayotganligini va ilmu indalloh deb gapirayapman, ya'ni Alloh alim, mana shu voqeliklar shunga boryapti deb gapirayapman ya'ni. Chunki bu hozirgi holat oldin tarixda hech bir kuzatilmagan holat. Bu to'g'ri bo'lsa Allohdan, xato bo'lsa mendan va shaytondan. Vallohu alam.